Biz boshni tuz bilan yuvamiz. Ha, g'alati eshitiladi, lekin kutib turing. Hozir tushuntiraman. Bu soch va bosh terisi uchun qilishingiz mumkin bo'lgan eng yaxshi narsalardan biri. Albatta men buni shunchaki qilmayman. 3 ta sababi bor. Nega men soch parvarishiga tuz, aniqrog'i Epsom tuzini qo'shdim? Birinchidan, u bosh terisini zo'r tozalaydi. Turli ukolotkalar, lak, chang tashqariga chiqsa yog' yig'iladi. Bularning hammasi teshiklarni yopib, bosh terisini nafas olishga to'sqinlik qiladi. Tuz esa buni yumshoq chiqarib tashlaydi, xuddi skrab kabi, faqat bosh terisi uchun. Ikkinchidan, u qonni harakatga keltiradi. Tuzni massaj harakatlari bilan ish qilganda bosh terisida qon aylanishi kuchayadi. Qon aylanishi yaxshi bo'lsa, o'sish ham yaxshi bo'ladi. Uchinchidan, qichishish va qazg'oqqa qarshi. Epsom tuzining yallig'lanishiga qarshi ta'siri bor. U bosh terisini tinchlantiradi, ayniqsa sezgir terisi bo'lganlarga. Qichishish, tirnashish, quruqlikni oladi va hech qanday kimyo kerak emas. Epsom tuzi oddiy tuz emas, u magniy sulfat. Magniy organizmdagi eng kerakli minerallardan biri. U asab tizimi tiklanishi, tinch uyqu mushaklari va hatto gormonal muvozanat uchun ham zarur. Eng qizig'i, tanamiz magniyni teridan ham qabul qila oladi. Shunchaki iliq vanna to'ldiring, ichiga Epsom tuz soling, 20 daqiqa yoting va tanangiz magniy zaxirasini to'ldiradi. Hech qanday qo'shimcha tabletkalar yoki dori ichish shart emas. Bu stressni tushirishning eng yaxshi yo'li. Ayniqsa mashg'ulotdan keyin tana bo'shashadi yoki asabiylashgan bo'lsangiz, ajoyib yordam beradi. Umuman olganda bu foydali va yoqimli narsa birlashtirganing. Yanada ko'proq kerakli ma'lumotlar uchun kanalimizga obuna bo'lib qo'ying.